Alaykum, Komfort mebel kuzatuvchilari. Oshxona uchun уголок so'raganlar uchun. Xo'p. 1.70 ga 2 yonishimiz. Xo'p, taylari sanduqli. Taylari ham laminatdan quyilgan. Xo'p, ishlarimiz мочалка lar 22 kilo 30 ta, materiallar moshistdan bo'lgan. Orqalari ham o'zini materialidan bo'ladi. Buni xohlagan rangingizda, mana xohlagan rangingizda tayyorlab, o'lchamingizni uyingizni o'lchamiga qarab ham moslab yetkazib beraveramiz. Komplektida ikkita pufik, bitta stoli bo'ladi. Mehmonxonalarga уголок kerak bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli, zamonaviy, komfort qilingan уголок larimiz bor. Manzil Buvayda, Yangi Qo'rg'on mebel bozorchasi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Siz xohlagan mebellarni yetkazib beraveramiz. O'zbekiston bo'yicha доставка miz bor.